Assalomu alaykum videoning obunachilari. Bugungi kunda biz ajoyib bo'lgan bir sayt sizlarga hadya etmoqchimiz. Bu saytimiz Sok Public degan sayt bo'ladi. Bunda siz har xil vazifalarni bajarib turib, daromad olishingiz mumkin. Albatta, bu saytni internetda endi qadam qo'yayotgan, internetda endi pul ishlamoqchi bo'lgan insonlarga, misol uchun bu saytni maslahat bergan bo'laman. Bu saytimizda biz bilamizki, ko'p sayt asosan rubl, chet SNG davlatlarida juda ham kam. Biz uchun o'sha SNG davlatlariga bo'lmagan joylarda, misol uchun shu saytlarda ishlashni o'rganamiz. Demak, hozir bizda bu saytlar noodatiy holda ishlaydi. Shuning uchun odatiy holga ishlatish uchun bizga hali bu nima deydi, sfera kelmagan. Demak, najat zarabati degan tugmasi bor. Bu yerda siz registratsiya tugmasini bosasiz. Registratsiya tugmasida misol uchun bitta login yozasiz, misol uchun video next, bu yerda o'zim anaqami yozdim, parolimni yozdim. Hop, promo kodimiz yo'q, captchadan o'tamiz, ya'ni robot bu sizlarga o'tgan videolarda ham yana tushuntirib o'taman, bu captcha siz robot emasligingizni bilish uchun qo'yiladi va ya saglasini bosamiz. Mana do'stlar, demak, bu registratsiya juda ham qiyin emas, oson. Dajman bitta parollaringiz eshingizdan chiqib qolmasligi uchun pin kodlaringiz hammasi yozilgan bo'ladi. Undan tashqari bu yerda referral tugmasi ham bor. Referral nimaligini sizlarga tushuntiraman. Referral misol uchun sizni orqangizdan, sizni do'stlaringizga yuborsangiz, o'sha do'stlaringiz sizni nomingizdan, o'sha silkangizdan kirib borsa, demak 15% skidkasi bo'ladi pul ishlagan joydan. Demak, начат работаны bosamiz. Xo'p, bu yerda login parollarni yana captchadan o'tamiz. Tak. Nimaki? Xo'p, loginimizni. Loginni bosamiz. Bu yerda anaqani parolni yozib o'tamiz. Va vaqtni bosamiz. Так, do'stlar, sizlarga mana novichok deb yozib qo'ygan i bu yerda bitta ochko yozgan. Demak, bu asosiy rublimiz, o'zimizga kerakli bo'lgan shu yechib oladigan joyimiz. A bu yerda esa o'sha reklama balans, ya'ni reklama datildan kelgan reklama orqali kelgan balansimizni ko'rsatadi. Endi ko'pchilik bizda endi ko'pchilik qachon vivid qilsa bo'ladi, qanday vivid qilsa bo'ladi deyishadi. Mana vividni ham ko'rsatib o'taman. Mana vivid, mana shu vivid tugmasini bosasiz. Hozir bizda hech qanaqa pul yo'q. O'sha vividni bosganingizdan keyin bu yerda kashlyoqlar kelib chiqadi. Demak, bitta summani vividni yozasiz. Misol uchun, agar kuniga 40 rubl ishlagan bo'lsangiz, 40 rubl yetib oladi. Bu yerda kashlyoq so'rayapti. Siz любой kashlyoqni qo'yishingiz mumkin. Mana Kiwi kashlyok, bankski karta yoki bo'lmasa shunga o'xshagan PayPay dasturlarni ham qo'yishingiz mumkin. Endi bu yerda sizlarga maslahat beryapti. Mana misol uchun klik 60 sekund ustida 170 rubl yoki bo'lmasa 170 rubl minut. Hamda sizlarga takliflar bermoqda. Hattoki 800 rublga 1 soatda siz oddiy forexdan ishlashingiz mumkin. Bu bu yerda reklamalar chiqyapti. Keyin mana bitta novostilar ham bor. Novostilarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Endi zarabat tugmasini bosamiz. Zadaniyalar bor. Xo'p, zadaniyalarni bosamiz. Hozir ko'rib chiqamiz qanaqa zadaniyalar keladi. Mana boshlanyapti. 2 kopeykadan boshlanyapti. Nima ish qilishlarini hozir mana bitta ko'rsatib o'tadi. Bu yerda zadaniya, reklama datil, nazvaniy zadaniya, opisaniya. Xo'p, biz zadaniyani o'zini bosib qo'yamiz, bo'ldi. Mana uji ketdi bu yerda, uji 12 rubl yetyapti. Mana registratsiya siatime.biz kirsangiz, mana 12 rubl boya xuddi mana hozirgidek registratsiya qilasiz, sizga 12 rubl beradi. Bitta zadaniya 12 rubl. Misol uchun 12 rubl mana 1 2 ko'paytiramiz. Hozirgi kunda hozir 1 20 minut ichida mana 1700 so'm ishlashingiz mumkin. Bunaqa saytlar ko'p, bunaqa saytlar ko'p. 20 rublgacha beryapti-da,
Xolisiz, menda nachanch dabavich istoriyalar bor. Siz ishlagan zapislaringiz tushadi, qanaqa ishlagan nimalaringiz. Xo'p, izbranilar bor. Xolisiz, zadaniyani opisaniya qilib yoki bo'lmasa pasilka orqali ishlashingiz ham mumkin yoki bo'lmasa mana misol uchun satsetlarda ishlashingiz mumkin. Bu satsiyani setligi bilasiz. Instagram, YouTube, Facebook, kontaktlar kelib chiqadi. Demak do'stlar, bu saytimizda biz har xil tipda ishlar juda ham ko'p vaqtingizni ajratib, bu bemalol daromad pul ishlashingiz mumkin. Mana misol uchun Facebookda ishlayapman, 5 soat qoldi. Misol uchun 5 soat ishlashim mumkin. Mana 50 rubl berar ekan. Ya'ni bitta zadaniya, bitta anaqaga 50 rubl, ya'ni 50 rublimizni 147 kurs bo'lsa 50 ko'paytam. Bitta vazifaga 7000 so'm beryapti. Bunaqa vazifalardan bisyor, ya'ni ko'p. Endi sizlarga buni vazifasini qanaqa ishlashini ko'rsataman. Juda ham pavutina bo'lib ketgan bu yoqda. Har xil tushunmaysiz, lekin bir kun vaqtingizni ajratib, yaxshilab o'rganib olsangiz, mana bu yerda juda ham yaxshi vazifalar berilmoqda. 1 rubl, mana 10 rubl, 2 rubl, bitta bor yo'g'i ketsa 5 minut yoki 4 minut vaqtingiz ketadi ularga. 5 rubl, 2 rubl, demak boshqa saytlarga nisbatan bularni nimalar zadaniyalari, ya'ni vazifalari juda ham narxi yuqori. Shunga yarasha vaqt ham ketyapti. Demak, bu yerda mana 5 minut ichida siz 10 rubl topishingiz mumkin. 10 rublingiz bizani kursda ko'paytiradigan bo'lsak, mana 147 ni ko'paytirsak, demak 1470 so'magan 10 rublimiz. Bu juda yaxshi. Demak, hozir yangi birinchi saytga kelganlar, siz mana bu ishlarni qilib tashlamaysizlar, bularni keyingi videolarda qoldiraman. Agar o'sha sayt mana shu video ko'proq bir 500 ta anaqa yig'sa, prosmotr yig'sa, men keyingi mana bu qiyin zadaniyalarni ko'rsatib o'taman. Hozircha birinchi kirgan odam prosta vaqti bor. Odamlar mana misol uchun zadaniyaga kirganda mana bu 3 ta nazo posishchenie bor, pisma bor, serfing bor. Serfing vaqtingizni ko'p oladi. Mana bu yangi chiqqanim vaqtingizni ko'p oladi, lekin yaxshi to'laydi. Men sizlarga hozir birinchi ishlashni сразу katta ish qilib ketmaymiz. Hatto bu shu kapeyka bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham, kuniga misol uchun kuniga 60 ming, 70 ming topishingiz mumkin. Mana shuni o'zida, mana shu saytda o'zida. Biz o'rganishimiz uchun mana men bitta zarabatni yana qaytaraman. Mana buni bosamiz, keyin bu yerda все бор, таймер бор и без таймер бор. Mana таймерда bosamiz, bizaga anaqa vazifalar beradi. Misol uchun mana aytibdi, activity bonus, mana shuni bosasiz, demak 40 sekunddan keyin sizga mana shu kopeykani beradi. Xo'p, demak bosamiz. Kopeyka mana mana bitta kopeyka 38, 37, 36. Kutib turamiz. Demak, bu yerda sizga internetda pul ishlash 24 soat, xohlagan saytga kirib ketmanglar, xohlagan saytda ishlab ketmanglar. Bular hali tekshirilmagan. Agar xohlasanglar, men bu saytni tekshirib sizlarga YouTube'ga qo'yaman. Bu aytibdi avtomatiki, mayli biz kutib turamiz. Bu saytga anaqa qilmaymiz, qaytmaymiz. Demak, bu yerda anaqa ketyapti taymer, mana 2 1 bo'la kutib turamiz. Ibamitda do'stlar kapcha chiqadi. Kapcha degani bo'yiga siz robot emasligingizni aniqlash uchun. Demak, 2 ta nolni bosamiz, bo'ldi. Bizaga bu pul berildi. Demak, bu saytdan chiqib ketishingiz mumkin bemalol. Mana 0.08 ida. Endi o'zi anaqa qilsam 0.11. Sayt pul to'laydi. Eng glavniysi mashinist emas. Mashinistva 0. Buni bemalol pul to'lasa bo'ladi. Bunga bemalol anaqa qilishingiz mumkin. Hozir biz sizlarni birinchi vazifangizlar, demak, nima deydi? O'sha
saytga kirib registratsiya amalini to'g'ri bajarsangiz, bu yoqqa ketaveradi, bu yerda bemalol pul ishlashingiz mumkin. Do'stlar, demak, registratsiya qiyin emas, registratsiyada obязательно pochtangizni kirgizib o'ting. Pochtasi sizda robot deb o'ylashi mumkin. Yana bitta zadaniya bajaramiz. Zadaniya bajarayotganimizda mana mana bu yerda tak. Men bu narsa bor, men bu yashilni bossangiz, sizga eng zo'r qimmat men bu rubllar kelib chiqadi. Rubllar kelib chiqadi. Bu rubllarda siz ishlasangiz bo'ladi. Keyin xohlagan saytingizda, mana misol uchun sizga qaysi saytda ishlash yoqadi? Kimdir Telegramda misol uchun odam qo'shish yoki bo'lmasa kimdir Telegramda podvisatsiya, layk bosishlarni yoqtiradi misol uchun. O'shaning uchun men buni bossanglar sizlarni izbraninglarda turadi shu narsa. Demak do'stlar, sayt juda ham oson. To'g'ri ko'rinishi sal boshlanish turadi, lekin ishlasa bo'ladi. Bu videoni men 3ta patok qilib chiqaraman. Bu videolarda dakans ishlashni ko'rsataman. Hozircha akkauntni to'g'ri registratsiya qilib, mana bu oddiy vazifalarni bajarib tursangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Oddiy. Mana buni bosasizlar, ya'ni yana qaytarib o'taman. Zarabatni bosasizlar, posishcheniyani bosasizlar. Bu yerda timer, best timer bor. Timerni bosasizlar, xohlagan. Demak, mana buni bosib turib, kapchadan o'tib olib turib, keyin pulingizni ana qilasizlar. Bu kapchadan o'tganingizdan keyin bemalol saytga kirib boshqa zadaniyalarni ham bajarsangiz bo'ladi. Ketma-ket buni ham bajarsangiz bo'ladi. Timerimni bosib turib, mana bu ikkinchi loyihani ham bajarsangiz bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Ketdi bu yo'g'i. Demak, bu kapchamiz tugaydi. Yana bir bor, yana bir marta ko'rsatib o'taman. Tak, kapchani 75 tanlaymiz, bizga pul to'laydi. Bu yerda juda ham oson, qiyin emas. 2 marta klik qilsak bo'ldi. 0.14 rublimiz bor. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayrli. Hayırlı olsun. Kimde savunabilirse kommentarlarda yazıp kaldırıyorlar.